Bugun to'yxonada, yangi radio yor. Tashlab ketmoqda, yolg'onchi dildor. Faqat mas demanglar, telba demanglar. Shu kelinda mening alamlarim bor. Unga oshiyondir, oiladek dargoh. Ha baxtli bo'lgan Nilufar gulim, mast holda bo'lsam-da bir gapni aytay. Sevilish baxt ekan-u, sevmoqlik gunoh. Begunoh gunohkor, dilni quchaman, bugun oshiqlar uchun ichaman. Nilufar gulim, uchun ichaman.